Assalomu alaykum, onaxon. Bir minutga, bir minutga to'xtang, bir minutga. Yaxshimisiz? Instagramingiz bormi, yo'qmi? Yo'q, a? 1 dan 50gacha xohlagan soningizni ayting. 1 dan 50gacha. Mana shu joyda har xil pullar borda bu yoqda. Qo'rqaman qanaqa. Yo'q. 2000 so'mdan 200 minggacha pul bor. 1 dan 50gacha son ayting, sanaysiz, qaysi biri chiqsa, yutib olasiz sizga. Qo'ying, men hojiga borib kelganman. Ya, mayli, sanavering. Sanavering, sanavering. Sanavering. Nechi? 45. Sanang. Xohlagan tarafingiz. Bo'ldi, xohlagan tarafingizdan sanang. Sanab ko'ring. Ha, qo'lingizdagi narsani ushlab turaman. Sanang, sanang, sanang. Ya, sanavering. Sanavering. Bo'lmasa qarang, mana. Xo'p, sizga mana 200 ming torting. Mana, torting shuni. Sizga shu pul. Duo qilib qo'yasiz. Yo'q, duo qilib qo'yasiz. Obunachilarim bor, mayli. Chin dildan. Obunachilarim bor. Obunachilarga duo qilib qo'yasiz. Rostmikan? Obuna bo'lishsinmi? Bu videoni Instagramga joylayman. Duoyingizni ko'pchilik eshitadi. Bitta duo qiling. Amin. Amin. Bersa, Amin. izingizni bersin. Amin. Iloyim omadingizni bersin. Amin. Aytganingiz kelsin. Ishlaringizga rivojini bersin. Allohu akbar. Xijolat. Yo'q, xijolat bo'lmang. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat. Xo'p, rahmat. Shunaqa gaplar kuzatib turing. Rahmat, hojim. Xo'p, sog' bo'linglar.